Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Kadastr agentligi tomonidan respublikamizning hududlarida amalga oshirilayotgan ishlarni aholimizga yetkazish, ularning savollariga javob berish maqsadida yangi loyiha boshlandi. Yangi loyihaga qo'l urdik. Ya'ni o'sha hududlarning rahbarlari tomonidan bizning savollarimizga javob olish maqsadida bugun biz Xorazm viloyatiga tashrif buyurdik va bizning suhbatdoshimiz Kadastr agentligining Xorazm viloyati boshqarmasi boshlig'i O'rozbayev Ruslan Hajibayevich. Ruslan aka katta rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz uchun bugun bir nechta savollar bilan sizga murojaat qilamiz va ularga javob olamiz degan umiddamiz. Dastlabki savolimiz umuman Xorazm viloyati hududi haqida. Bugungi kunda Xorazm viloyatining yer maydoni qancha, qanday toifalarga bo'linyapti, asosiy qismi demak qanday yo'nalishga yo'naltirilgan? Marhamat. Xorazm viloyatida bugungi kunda umumiy yer maydoni 68.158 gektarni tashkil qiladi. Shundan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlarimiz 437.950 gektarni tashkil qiladi. Ekin yer maydonlari 202.927 gektarni tashkil qiladi. Ko'p yillik daraxtzorlarimiz 12.769 gektarni tashkil qiladi. Bo'z yerlarimiz 3747 gektarni tashkil qiladi. Yoylov yerlarimiz 41615 gektarni tashkil qiladi. Tomorqa yerlari va bog'dachilikka, sabzavotchilikka uyushmalari yerlari 51555 gektarni tashkil qiladi. Qolgan yerlarimiz boshqa yerlardan iborat bo'lib 111044 gektarni. Aholi punkti yerlari 6338 gektar, sanoat, transport, aloqa, mudofaa va boshqa maqsadlarga mo'ljallangan yerlari 18821 gektarni tashkil qiladi. Tabiatni muhofaza qilish, sog'lomlashtirish va rekreatsiya maqsadlari uchun mo'ljallangan yerlar 30544 gektarni tashkil qiladi. Tarixiy madaniy ahamiyatga molik yerlar 227 gektarni tashkil qiladi. O'rmon fondi yerlari 79493 gektarni tashkil qiladi. Suv fondi yerlari 23386 gektarni tashkil qiladi. Bundan tashqari zaxira yerlarimiz ham bor 11407 gektarni tashkil qiladi. Demak, asosiy tushunishimiz bo'yicha hozir ushbu Xorazm viloyatining asosiy yer maydoni 608000 gektardan ortiq bo'ladigan bo'lsa, demak, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan qismi ko'proq. Bugungi kunda ekin yer maydonimiz 202927 gektarni tashkil qilib turibdi. Umumiy maydonga nisbatan bu deganimiz 33% ni tashkil qilib turibdi. Tushunarli. Demak, endi shu yerda yana bir savol paydo bo'ladi. Bu o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, viloyatning yer maydoni kichkina emas har holda. Uni undan oqilanib foydalanish, tashkil etish, uni nazorat qilish degan masalalar bor. Bu o'z o'rnida kadastr agentligining vakolatlariga kiradi. Aynan mana shu yo'nalishdagi ishni tashkil etish uchun, bu yo'nalishdagi nazoratni amalga oshirish uchun bugungi kunda hududda qancha xodim faoliyat yuritayapti? Ularning malakasini oshirish masalalari qanday bo'lyapti? Bugungi kunda kadastr agentligining Xorazm viloyati boshqarmasida va Davlat kadastr patrasi Xorazm viloyati boshqarmasida jami bo'lib 500 taga yaqin xodim ishlayapti. Ularning deyarli 80% oliy ma'lumotli. Ruslan aka, mana 500 ga yaqin xodim Xorazm viloyatida, demak, kadastr yo'nalishida faoliyat olib boryapti. Bevosita aholiga xizmat ko'rsatish buni ichida turibdi. O'sha ko'chmas mulklarni davlat ro'yxatidan o'tkazadigan xodimlar, kadastr hujjatini rasmiylashtiradigan xodimlar, undan tashqari o'sha yer va kadastr nazoratini amalga oshiradigan xodimlar, inspektorlar barchasi, demak, ushbu 500 ta xodimlar sanaladi. Ularning malakasini oshirish bo'yicha ham ishlar olib borilyaptimi? O'qitish degan masalalar. Bu bo'yicha haqiqatdan mana Toshkentda o'zlarimizni kadastr agentligimizda har sohamiz bo'yicha alohida har oyda kamida 5 ta xodimni yuboramiz. Mana o'zi matbuot bo'yicha ham bizning xodimlar borib o'qib keldi. Mana ma'muriyatimiz bo'yicha ham nazorat bo'yicha ham o'qib keldilar. Bir oylab malaka oshirib keldilar. Deyarli bu yilning o'zida 70-80 ta xodimimiz borib turib Toshkentda malaka oshirib keldi. Demak, doimiy ravishda bu tizimli rolga yo'lga qo'yilgan. Albatta, chunki aholi bilan muloqotga kirishadigan, ular bilan ishlaydigan, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan xodimlar albatta doimiy ravishda malaka oshirib turgani bu maqsadga muvofiq hisoblanadi. Endi keling asosiy masalaga o'tsak, ya'ni kadastr agentligining asosiy vazifalaridan biri yer va kadastr nazoratini amalga oshirish hisoblanadi. Endi barchamiz bilamiz, yer bu umummilliy boylik
hisoblanadi. Bu bevosita bosh qomusimizda, konstitutsiyamizda ham yozilgan. Endi ochig'ini aytadigan bo'lsak, bu yer bizgacha ham bo'lgan, bizdan keyin ham bo'ladi. Bizgacha bu yerlardan ota-bobolarimiz foydalangan, hozir mana biz foydalanyapmiz va kelajakda bu yerlardan bizi farzandlarimiz, kelajak avlodlar foydalanadi albatta. Va mana shu joyda kadastr agentligining yer kadastr nazoratchilariga juda katta mas'uliyat yuklatiladi. O'z navbatida bu yerlardan oqilona foydalanishni nazorat qilish degan bir vazifa bor. Bugungi kunda ushbu yo'nalishda qanchalik muvaffaqiyatga erishyapsizlar? Xorazm viloyatida umuman yer yo'nalishidagi nazorat yo'nalishidagi holat qanday? Endi to'g'ri aytdingiz, bizning asosiy vazifamiz yer va kadastr nazorati. Bugungi kunda Xorazm viloyatida 608158 gektar yer bo'lgan bo'lsa, mana shuni barcha joydagi barcha toifasini bizlar nazorat qilishimiz kerak. Toifasidan qatti nazar, o'z boshimchalik bilan egallab olinishini yo'q qo'ymaslik bo'yicha, maqsadsiz foydalanish bo'yicha, undan tashqari mana shu 608158 gektar maydonni davlat ro'yxatidan o'tish bo'yicha nazorat olib borishimiz kerak. Mana bugungi kunda joriy yilning shu davriga qadar 513 ta holatda o'z boshimchalik bilan egallashni aniqladik. Bundan bu deganimiz 36.8 gektar maydon bo'lib chiqdi. Endilikda bugungi kunda shundan yozma ko'rsatma berib to'g'ri tushuntirgan natijasida 158 ta joyida bartaraf qilindi. Demak, o'zlari fuqarolar o'zlari tushunib, qonunni nima qilib bartaraf qilishdi. Qolgan qismimizni jarayonda turgan ham bor, undan tashqari 300 dan ziyodini mana davorizga kiritganmiz. Hali bu 30% emas, undan ko'proq ham bo'lishi mumkin, hali davom qilib turibdi. Bu bartaraf qilishni xalqimiz o'ta qonunga hurmat qiladi, mana tushunib turibdilar. Hammasi mana jarimalarimiz oshib ketgan, mana hammasini tushunib turibdilar-da, o'zlari bartaraf qilib turib, jarimadan ham ozod qilib turibdilar. Sudga ham, sudma-sud yurish ham hujjati bo'lmaydi. Demak, agarda fuqarolar o'zlari o'sha qilgan o'sha o'z boshimchalik bilan egallangan joylarini qaytarib bersalar, bartaraf etsalar, hech qanday jarimaga tortilmaydi. Jarimaning bir qismi bilan uni bekor qilish mumkin. Demak, bekor qilish mumkin. Bekor qilish mumkin. O'z boshimchalik bilan egallangan yer maydonini bekor qilish mumkin. Yana bir holat bor. Misol uchun biz hamma holatni ham misol o'zi bartaraf etsa bo'ldi, yerni qaytarib berdik-ku deya olmaymiz-da. Ya'ni shunday holatlar bo'lishi mumkin, qandaydir bir jinoyat alomatlari kuzatiladigan holatlar bo'lishi mumkin-da. Bu bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Yana ham savolni soddaroq qilamiz. Aynan yer kadastr nazorati yo'nalishida huquqni muhofaza qilish organlari bilan yoki boshqa davlat idoralari bilan hamkorlik amalga oshiriladimi? To'g'ri, mana bizlar Xorazm viloyat prokuraturasi bilan muntazam ravishda bu bo'yicha birga guruh tashkil qilganmiz va joylarga chiqib birgalikda mana shu nimalarni aniqlab turibmiz. Mana bugungi kunda 105 ta holatda 4-4 gektar yer maydonda sug'oriladigan ekin yer maydonlaridan o'z boshimchalik bilan egallab noqonuniy qurilish holatlarini aniqladik. Bu bo'yicha mana tegishli tartibda qo'shma tartib asosida kelishgan, shu asosida Xorazm viloyat prokuraturasiga o'tilganmiz va huquqiy baho berish bo'yicha materiallar o'tirilgan hammasi. Demak, Xorazm viloyati prokuraturasi bilan hamkorlikda ishlab borasizlar. Yaxshi, aynan yana bir shu joyda savol paydo bo'ladi. Xalqimiz orasida shunday bir tushuncha bor. Kadastr xodimlari uyimni buzgani keldi, snos qilgani keldi degan bir tushuncha bor-da. Lekin mana shu joyda aniqlik kiritib o'tish kerak nazarimda. Kadastr organlari xodimlari noqonuniy qurilmalarni bartaraf etishda qanday vakolati bor? Endi kadastr agentligini zimmasiga buzish kirmaydi. Avvalambor buzish kirmaydi, lekin o'z boshimchalik bilan aniqlangan noqonuniy qurilishlarni sudga o'tkazib, sud orqali uni majburiy ijro byurosi tomonidan majburiy tartibda bartaraf qilinadi. Lekin uni rasmiylashtirilgan birinchi bo'lib turib, bizga aniqlab rasmiylashtirgandan keyin bevosita xalqimiz
aytishi mümkün, hakikatte kadastr xodimlari deb aytishi mümkün, lekin kadastr xodimlari bu noqonuniy qurilishni buzish bilan shug'ullanmaydi. Faqat uni lekin to'g'ri tushuntirib, og'antirish berib, mana shunaqa jarimasi bor, mana shunaqa sudga o'tkazadi, uni pochta xarajati bor, tushuntirsa o'zlari bartaraf qilib turganlari bor. Demak, to'g'ri tushunayotgan fuqarolar ko'plar bor. Aytmoqchisizki, bunday holatlarda kadastr agentligining vakolati yo'q, borib buzish, hokazo bunga o'xshagan vazifalarni qilishgan. Demak, bu faqatgina shu sud qarori bilan va o'sha tegishli huquqni muhofaza qilish organlarining vakillari tomonidan amalga oshiriladi. To'g'ri. Rahmat. Navbatdagi savolimiz ham aynan shu yo'nalish bilan bog'liq. Endi to'g'ri, bizda bir gap bor, kasalni davolagandan ko'ra uni deydi oldini olgan yaxshiroq deyishadi. Xalqimiz shunday gap aytadi. Endi bevosita mana shu qonun buzilish holatlarini o'zboshimchalik bilan egallab olish holatlarini oldini olish bo'yicha bugungi kunda boshqarma tomonidan qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bu bo'yicha mana shunaqa anjumanlarni, matbuot anjumanlarini kamida 3tadan qilyapmiz. Har oyda 3tadan qilyapmiz. Undan tashqari tumanlarga borib turib, men tumanlarga bordik, mana blogerlar bilan ham ishlash yo'lga qo'yganmiz. Mana hozir to'g'risi mana blogerlar ham to'g'risi uni u yoqqa ko'rsatib, bu yoqqa ko'rsatmas, to'g'ridan to'g'ri o'zimizga chiqib, mana shu yerda noqonuniy qurilish bo'layapti desa, ular ham yordam berib turibdi bizaga. Bizaga rasmiy bilan birga tashab berib turgan blogerlarimiz ham bor. Ularga ham kattadan katta rahmat aytamiz. Haqiqatda to'g'ri ustiga borib turib, shuni ishni boshlab, endi to'g'risini aytish kerak, masalan, bizada ham hozir xodimimiz 3-4 ta xodim bilan, nazoratchi bilan hamma joyni birdata egallab qiyin buni. Ulgurish qiyin. Ulgurish qiyin bu narsani. Lekin ular ko'proq xalqqa yaqin bo'lgandan keyin ular telefon qilib ularga chiqishadi, keyin ular bizaga chiqishadi, hamkorligimiz bor. Aytmoqchi bo'lganim, ular bilan ishlab turibmiz. Bundan tashqari joylarga chiqib muntazam ravishda mana bu qabullarda o'tkazib turibmiz. Qabullarda hammasida mana shu noqonuniy qurilishdan o'zi xalqimiz o'zi masalan ko'chasini bekitib qo'ydimi yoki mana ko'chasini bir nima qildimi, shu narsani hammasi o'zlari kelib turib aytib tushuntirib ketibdilar. Biz ham shu birgalikda ishlab turibmiz. Xo'p, yana bir ma'lumot bizni diqqatimizni tortdi. Ruslan aka, ya'ni kadastr agentligi tomonidan bilamiz, hududlarning faoliyatini samaradorligini baholash mezonlari ishlab chiqilgan. Biz buni KPI ko'rsatkichlar deb ataymiz. Aynan KPI 5ta asosiy yo'nalishni o'ziga qamrab olgan va shu yo'nalishlar bo'yicha hududlarimizni baholaydi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, mana so'nggi baholash ishlari o'tkazilganda 5ta yo'nalishning barchasi bo'yicha Xorazm viloyati mutlaq, demak, bu yo'nalishlarni qo'lga kiritgan. Barcha yo'nalishlarni butun respublika bo'yicha deb oladigan bo'lsak-da, ya'ni birorta 5ta yo'nalish bo'yicha birortasini boshqa hududlarga bermagan, birinchilikni o'zi egallagan. Bu nazarimda o'sha ishni to'g'ri tashkil etish nuqtai nazaridan erishilgan natija bo'lsa kerak. Menimcha bizni ko'rib turgan hamkasblarimizga, ayniqsa sizning hamkasblaringizga bu juda ham kerakli ma'lumot bo'lgan bo'lar edi. Aynan bu natijaga qanday qilib erishildi? Endi bugungi kunda respublikamizda 208ta tuman shahar bo'ladigan bo'lsa, buni 7ta guruhga bo'lingan, 7ta guruhga. Birinchisi eng yaxshi 30ta tuman shahar qabul qilinadi. İkinci grup yaxshi hudud, keyin o'rta hudud shunaqa bo'lingan. To'g'ri, bizning 13ta tumanimizdan 12tasi birinchi grupga kirdi. Endi bizlar buni tushuntirganmiz, haqiqatda. Buning sababi baribir oxirida oylik maoshga taqalib turibdi. Sababi rag'batlantirish bor. To'g'ri tushundik. Endi yana bundan tashqari mana 2-3ta tumanim sal orqaroqqa tortib kelyapti. Birgalikda og'izbirchilik qilib Xorazmda shunaqa tindirib, og'izbirchilik qilib boshqa hududlardagi mutaxassislarimizni uyga jalb qilib, o'zlarimiz bilan borib o'tirib turib, haqiqatda shu birinchi guruhga ilishga harakat qildik. Haqiqatda bu mezonida noqonuniy qurilishdan aniqlash, noqonuniy qurilishdan bartaraf qilish, maqsadsizlarni aniqlash, ularni tumanimiz zaxirasiga qaytarib olish kabi mezonlari bor. Shu bo'yicha ishladik. Haqiqatda to'g'ri, endi boshqa viloyatlarimiz ham ancha-muncha nima qilib turgani yo'q. Haqiqatda mana qo'shni millatlarimiz ham, Andijon, Farg'ona, Toshkent shahar millatlarimiz ham ularda ham faol, hatto to'g'risi keyingi oylarda ko'ramiz, bu oyda, lekin biz olgan bo'lsak ko'ramiz, harakat qilamiz keyingi oylarda ishlashga.
Albatta muvaffaqiyat tilaymiz. Bu bunday natijaga erish o'zi bo'lmagan, albatta juda katta mehnat yotibdi bu natijaning orqasida. O'z-o'zidan siz to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, o'sha demak bu KPI ko'rsatkichlarda yuqori natijaga erishgan hududlarga qo'shimcha ustamalar beriladi va o'z navbatida bu xodimlarga motivatsiya ham berayapti va ular harakat qilishayapti shu narsaga. Shuning uchun ham o'ylaymizki, bunda yuqori natijalarga erishilayapti. Ruslan aka, sizga katta rahmat suhbatingiz uchun. Agarda bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizga, Xorazm ahliga qandaydir bir gapingiz, murojaatingiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat, bizni hozir kuzatib turishibdi. Endi mana Xorazm viloyatimiz haqiqatda biz ishlab kelyapmiz. Mana qonunni o'ta hurmat qiladigan xalqimiz. Haqiqatda mana to'g'ri gaplab, to'g'ri tushuntirsak, mana noqonuniy qurilish bo'lganmi, o'z boshchiligida egallash bo'lganmi, to'g'risi bartaraf qilib turibdilar. Endi bugungi kunda eng bizlar mana shu murojaatlardan, xalq bilan mahalla-mahalla ishlab yoki sayyor qabullarda ko'p bo'lamiz. Shu paytda bir narsa uchrab turibmiz. Sababi noqonuniy oldi, sotdi yerga. Bir-biri bilan hech qanday hujjatsiz, ertaga qilib beraman, indiga qilib beraman hujjatingni deb turib, xalqimiz tushunmasdan, mana shu yerlarni olib qo'yib, keyin aldanib yuribdilar. Keyin uni davlat ro'yxatidan o'tkaza olmaydi. Uni qurilish boshlasa noqonuniy qurilish hisoblanadi. Bizi xodimlar borib turib, keyin jarimaga tortadi yoki bo'lmasa sudga berib turib, uni noqonuniy qurilishini buzdiradi. Shuning uchun xalqimizdan haqiqatda mana kadastrda her bitta tumanimizda xodimlarimiz bor. Kamida 30 ta 40 ta odam ishlaydi. Borib turib, mana bu hujjat to'g'rimi, noto'g'rimi, bizlar bevosita xalq bilan mana qabul qilamiz. Ko'rsatsin hujjatini, haqiqatda to'g'ri noto'g'riligini to'g'risi bir ko'rishda kadastr xodimi ham shu hammasi biladi, mutaxassislar biladi. Shuning uchun birgalikda ishlab mana bu shu aldanib qolmasligini so'rab qolardim xalqimizdan. Ha, albatta, to'g'ri aytyapsiz. Ya'ni biz qo'shtirnoqchida uddabironlar deymiz bunday shaxslarni. Maqsadi faqatgina kimnidir chuv tushirish, umuman olganda pul qilish. Mana shunday harakatlar bilan yurishadi, noqonuniy yer oldi berdisi bilan shug'ullanib. Endi bu joyda qo'shimcha qilib o'tish kerak. Hozirgi kunda agarda fuqarolar o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desa, yerni qanday tartibda olishlari kerak? Endi bugungi kunda hammaga ma'lum qoldi. Xalqimiz ham tushunib qoldi. Mana sayyor qabullarimizda menga yer kerak deb aytmaydigan bo'ldi. Faqat menga savdoga chiqarib berishingizni so'rayman deb murojaat qiladigan bo'ldi. Oldinlar 1-2 yil oldin menga u yerni ber, bu yerni ber, haqiqatda tushunmas ko'pisi gaplardi. Endi hozirgi kunda haqiqatda xalqimiz tushundi. Faqat elektron savdo orqali, auksion orqali yerni olishini tushunib oldilar. Demak, shu bugungi kunda ham auksion orqali yerlar realizatsiya qilinadi. Rahmat, mazmunli suhbat uchun rahmat Ruslan aka. O'ylaymizki, bizni kuzatgan tomoshabinlar, yurtdoshlarimiz kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldi, statistikalarni biz ham oldik. Qadrli yurtdoshlar, biz ushbu loyihamizni davom ettiramiz va navbatdagi viloyatimizda ham aynan boshqarma boshlig'i bilan u viloyatdagi amalga oshirilayotgan ishlar, umuman loyihalar, erishilgan natijalar to'g'risida birgalikda suhbatlashamiz. Agarda bizga yo'llamoqchi bo'lgan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat quyidagi manzillarga yo'llashingiz mumkin. Biz albatta ushbu savollaringizni kerakli hududlarda boshqarma boshliqlariga albatta yetkazamiz. Xayr, salomat bo'ling.